Kasallikni davolashdan ko'ra uni oldini olgan ma'qul. Ammo kasallikka tashxis qo'yish ham murakkab jarayon hisoblanadi. Jumladan onkologik kasalliklarga ham. Bilasiz, bu xastalik o'zini ko'p ham namoyon qilavermaydi. Shu boisdan o'z vaqtida tibbiy ko'rikdan o'tish yoki bo'lmasa kasallik alomatlari sezilishi bilan shifoxonaga murojaat qilish zarur. Bu borada respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi ham xalqimizga yaqindan ko'mak berib kelmoqda. Ommaviy axborot vositalari uchun markazga press-tur tashkil etildi. Unda markaz imkoniyatlari va bemorlarga yaratilgan sharoitlar xususida ma'lumot berildi. Press-tur avvalida mutaxassislar markazining 15-ta bo'limi diagnostik standartlar bilan davolash muolajalari hamda markaz qoshida tashkil etilgan poliklinika faoliyati haqida ma'lumotlar berishdi. Ta'kidlanganidek, yiliga 16 ming nafardan ortiq bemor markazga murojaat qiladi. Bir yilda esa respublikamiz bo'yicha 60 ming nafardan ortiq kasallanganlarda kimyoterapiya muolajalari o'tkaziladi. Ko'p e'tirozlar bo'lardi, bu haqiqiy haqqoniy e'tiroz edi, nur terapiyasi bo'yicha. Mana bizga ko'p chet ellikdan kelishadi, 2014-yilda magnetini Vozda qo'shma guruhi O'n tomonidan yuborilgan va ular o'rganib ko'rganda O'zbekistonda onkologiya sohasida kirurgiya juda rivojlanib ketganligi berilgan edi. Nimaga bizda kirurgiya rivojlangan? Sababi kirurgiyaning rivojlanishiga sabab bizani O'rta Osiyo bo'yicha ham, sobiq ittifoq hududi bo'yicha ham onko kirurgiyamiz yuqori darajada kotirotsa qiladi. Bu mubolag'asiz aytayotman. Sababi bizda o'sha dori tanqisligi, kimyoterapiya tanqisligi va boyagi radioterapiyani tanqisligi natijasida kasallikka yordam ko'rsatish uchun izlanish davom etib, og'ir darajalarda ham yangi operatsiya qilish usullari qo'yilib, baholi qudrat bemorlarning hayotini uzaytirishga xizmat qilib kelingan. Bu fakt. Markazning bolalar onkologiyasi bo'limidamiz. Ma'lumot berilishicha, yiliga 900 nafar bola ro'yxatga olinmoqda. Bir yilda 500 ta bolada o'smalar jarrohlik usuli orqali davolanmoqda. Surxondaryolik 9 yoshli Dilnoza xavfli limfoma xastaligi bilan markazga olib kelingan. Surxondaryo viloyatidan og'ir ahvolda kelgan, juda ham og'ir ahvolda kelgan, kelishi bilan jonlantirish bo'limiga tushgan. Bir hafta jonlantirish bo'limida hamma tekshiruvlar o'tkazdik va davo rejasi bilan kimyoterapiya boshladik. Bolada yaxshi tarafga qarab dinamikada o'zgarish bo'ldi. O'tgan kuni bo'limga oldik, hozir kimyoterapiya davom ettirilyapti. Onalarga savolimiz bor edi, kasallikni qachon aniqladinglar, qachon sezib qoldinglar? Yaqinda sezib qoldim. Bolaligida yo'q edi, bunday biram kasal bo'lib yurmagandi, o'zi yurib yurardi. Nafas qisib qoldi. Press-tur davomida jurnalistlarni dori-darmon masalalari, tibbiy xizmatlarning narxi ham qiziqtirdi. Bolalarda o'tkaziladigan jarrohlik amaliyotlari pullikmi yoki bepulmi? Bepul. Hammasi bepul. O'zbekiston fuqarolariga bepul. Har bitta viloyatdan order ajratiladi. Order asosida bizning markazimizga nima qiladi? Yotqiziladi. Nechtagacha order ajratiladi? Bitta viloyat uchun. Bu Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan viloyatga beriladi. Bizda tekshirish uchun ular order bilan keladi va yotib davolanish uchun order bilan keladi. Mutaxassislar aytishicha, markazning 15 ta hududiy filiallari ham mavjud. Ularda tuzilgan ishchi guruhlar chekka hududlarda skrining tekshiruvlarini olib borishadi. Chunki kasallik qancha erta aniqlansa, uni davolash shuncha osonlashadi. Lobar Mirsoatova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.